Video обзор imizni boshlaymiz. Do'stlar, Komol aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, bugun hafta kuniga yakshanba. 23-marta. 23-mart. Navro'zni ham o'tkazib yubordik. Xudo xohlasa. И bugun, Xudo xohlasa, hammanglarga assalomu alaykum. Nima tushonmi? Quyosh urdi shekilli. Quyosh urdimi? Xudo xohlasa, hafta kuniga yakshanba, Toshkent Sergeli moshina bozoridamiz. Endi sizlarga sara-sara har doimgidek yaxshi mashinalarni ko'rsatib o'tamiz. Birinchi video ko'rishdan oldin bitta like, подписка bosib qo'ysanglar, shunaqa videolarni o'tkazib olmaysizlar. Kommentariyada o'zinglarning fikringlarni qoldirsanglar bo'ladi. Biz sekin videomizni boshlaymiz, nima deysiz? Boshlaymiz, ha? Boshlaymizmi? Odamlar qiziqib o'tiribdi o'sha. Tez gapirib, результат qilsin, tezroq mashinalarni ko'rsatsin, ichi yonib ketayotganlar bor deb o'tdi. To'g'rimi? Boshini olov qilib qo'yibsiz bular. Olov artib surtib, hozir mana shu odamlar ko'rganda ham olov bo'lib ko'rinsin deb ataylab chiroyli qilib qo'ydik. 96-yil ishlab chiqarilgan qora 07 miz. Hop, bu mashinamizni 96-yil ishlab chiqarilgan, полный капитальный ремонт, qoraga bor, краска sepilgan, saka diska qo'yilgan, metan gazi bor. Bexarajat, bechiqim, mana shunaqa tiniqini haydayman deb niyat qilib turgan akalar bo'lsa, bemalol kelaversanglar, niyatinglarga erishib ketsanglar bo'ladi. 03 motor, 06 motor, 06 коробка, полный коробка, задний мост, motor, ходовой, hammasi zo'r holatda, salonlarni ham qo'yilgan. Xullas, kelishsa, hech qanaqa xarajat qilib o'tirishmaydi. Signalizatsiya deyishadi, magnitofon, kolonka deyishadi. Xullas, hamma narsa bor. Metan gaz, benzinda yuradi bu mashinamiz. Narxiga kelsak, 3200 dollar deymiz. Sal o't beramiz. Sal emas, endi yaxshiroq o't berib, chiroyli narx qilib beramiz. Главный si kelib ko'rishsa bo'ldi. Keyin bitta bonusli mashinamiz bor. Shu bonusli mashinamizni ham hozir обзор qilib ketamiz. Shu bonus qilsam ham bu odamlar kelmayapti. Haqiqatda ana bozor sot, so'raganiga sot bo'lib qoldi-da bozor. Nima qilamiz, olib borib beramiz oxirida. Shunaqa, bilmayman. Bittani банчик larni ilib boshiga yana подарка sizga deb. Hop, mana shu mashinani bonus qilib qo'ydim. Bir ikkita odamlar telefon qildi, o'shanda ham arenda so'rashdida. O'shanda ham mani qiynashdi. O'zi arzon bo'lsa narxida yana mani qiynashgan nechi. O'tgan hafta ham mana shuni bonus qilib yubordingiz, скидка qilib yubordingiz, a, Navruzga deb. Ha, Navruzga bonus qiluvdim. Navruzga emas, manimcha hayitga bo'lib ketadi shekilli-da. Buni oxir narxini yana ko'tarib qo'yasizmi deman eski Yo'q. narxga, a? Yo'q, o'shanda olishadimi, bilmayman. Boshida tayyor bo'lsa, hamma xarajat qilib qo'yilgan bo'lsa, kelib minsanglar bo'ldi-yu. Yo, hayitni kutib o'tirishganmikin, hayitlik qilib yana bonus qilarmikin? Shunaqa bo'lsa Bundan kerak. buyoq qanaqa bonus bo'lishi mumkin? 88-yil ishlab chiqarilgan, qizil rangligi, 06 03 motorlarda, temir, metan gaz, benzinli yuradi. Diska taqmaysiz, hech nima qilmaysiz. Aka, kelib ko'rib, maza qilib minmaysizmi? Jigar. Boshlayam mana. Hop, salonlari ham аккуратный, rangiga o'xshab полный tayyor qilib qo'yilgan. Mashinanichi pulini aytsam ham qiziqishmayapti. Nima unaqa? Nima unaqa qilib o'tiribsiz, jigar? Mana shu hafta ketadi-da. Ketadimi? Ha. Narxini yana nechi pul qilib beray, ayting? O'tgan hafta nechi pul qildingiz? Notarius ham qilib beraman dedim. Notarius tekin edi o'tgan hafta. Ha, 2400 notarius qilib beraman dedim. Shunday ham yetishmadi. Qanaqa, nima tushunish mumkin? Mayli, o'sha gapimda qoldim. Kelib ko'rishsin, mayli. Endi ja undan u yog'iga endi ko'tarmaymiz ham, tushmaymiz ham, o'zi zo'r maromiga tushirdim. 2400 notarius tekin, a, shuni. Ha, 2400 notarius man qilib beraman. Bo'ldi. Bo'ladimi? Hech kim bunaqa qilib bermaydi hali bozorda, bunaqa bonus bo'lmagan shekilli. Ham ziyonimga sotyapman, ham bonus qilib beryapman, ham notarius qilib beryapman, ham mashinani beryapman. Eh, ey. Qani endi bir otangga rahmat borsa, boshqacha bo'lib ketadi-da. Gazi bo'lsa, dokumenti bo'lsa, mazani qilishsin, bo'ldi, главный. Kelib mazani bular qilishsa, men ham xursand bo'laman. Hop, keyingisi, agar yili balandroq 07 xohlaganlar bo'lsa, yili balandroq 07 imiz ham bor. Kam yurgan, yili baland, краска si yaxshi, tozaroqlari kerak bo'lsa, mana 2012-yil ishlab chiqarilgan, 103 ming yurgan, to'rtta balon diskalari yangi, metan gazi bor, круговой тонировка si bor, тонировка разрешения si bor, краска lari ikkita joyida detalda краска si bor. U ham пятно, краска deb tushunib bo'lmaydi. Top toza mashinamizni 4800 dollar deymiz. Narxida o'tgan son negativlar, iltimos, hammanglardan qo'linglar qaltirab tez yozib yubormanglar hozir. Endi Gentrani pulini so'rab yubording, Nexiani pulini so'rab yubording. Ha, endi mashina bilan mashinani farqi bor. Mana datchikda ham ko'pchilik sog'inib ketdi bunaqa turishlarni, a? Ha. Gazda. Turadida o'g'il bola bunisi. Mashinani o'g'il bolasi bu. Qishni. Qishni kuni har qiynalib ketdik gazda, ha? Ay, o'shaning uchun mashinalarni ham benzinda yuradigan qilib qo'yganmiz. Agar shu mashinalar qiziq bo'lsa, bemalol o'zimga murojaat qilsanglar bo'ladi, lekin arenda, variant, ожидание deb qiynamanglar, iltimos. Ha, hammasini qilib beramiz, bilasiz, Генеральный ham beraman, kelishsa bo'ldi, главный si. Kelishsin, ko'rishsin, bemalol tepasida suhbatlashib, gaplashib. Telefon nomeringizni o'ziznikini aytib qo'ying uchalasiga. 134 82 82 nomeriga aloqaga chiqsanglar, o'zim bilan bemalol bevosita aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bo'lsa mana bu 07 06, keyin qora 07 kerak bo'lsa, mana Kamol akamiz nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. Oq, xohlashsa qizil, lekin yashilim yo'q. Yashil yo'q. Голубой ga ishqovoz emasman. Ko'k. Ha, unga ham o'tamiz hozir. Endi hop, agar endi dehqonlarga o'tamiz, sekin-sekin qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan qilib beramiz. Shuning uchun videoni sekin o'tkazmasdan ko'ringlar, аккуратный, аккуратный. Arendaga, выкуп ga, variant, HDN, GMP hamma to'liq ma'lumotni olib beramiz. Sizlar faqat shu o'tirib olib, zo'r joylashib olib, laykni bosib qo'ysanglar bo'ldi. Ko'p narsa so'ramayman. Voy, uyqu bazmi bo'layotgan ekan u. Yili nechi yil bo'ladi? Ollovi 83-yil 03 olovi. Rangi ham olovi. Nima deysiz? Круговой тонировка разрешение, to'rtta balon yangi ekan. Mashina opa. Metan gaz, 213 motor. Puli 3300 dollar. 3300 dollarda, so'mda emas. 3300 dollar. Hozir negativda сразу yozishni boshladikda, bilaman. Nima deyapti, 82-yil Matiz beradi-yu, Nexia beradi-yu. A bu 03 jigar. Mashina bilan mashina solishtirmaydi, ishqibozi kelib olib ketaveradi. Gen beradi. Gen onlayn, offlayn любой ga beraman dedilar. Telefon nomer 93lik 043 047 43 43 nomeriga aloqaga chiqsa, bemalol egalaridan endi to'liq ma'lumot olishsa bo'ladi. Keyin furgon ham bor ekan mana bu yoqda, 2012-yil. Nechi pulligini hozir egalari kimdan bu? Sizdan? Egasi? Egasi yo'q ekanlar, reklama pauzaga ketibdilar. 2012-yil endi nechi pul deyishyapti aka buni? 3000 deyaptilar. 3000dan kami bor. 14 yili bilan endi sal endi ishlatishgan, baribir ishlatadigan mashina bo'lgani uchun Shunaqa. 3000dan yana o'tib berishadi. Agar qiziq bo'lsa, egalari nomeri 90lik 136 07 70 nomeri. Injektor motorlari, lekin ichlari butun yaxshi ekan, unaqa javri portallab avariya bo'lgan mashina emas ekan. Hozir bo'lib turibdi. Egalariga aloqa chiqsanglar, to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Bu nechi pul bu? Sizdanmi? 1,5 ming kami bor. Kam bor. Yili 98, ha, 88 ekan. Gazi bor ekan, 98-yil ishlab chiqarilgan. 011 motor. Qo'yib qo'yibdilar. Hop, motori 011 ekan motor. Tomida bagajlari bor. Nechi pulga bera olasiz buni? Minglarga berasizmi? Ha, mingga ham berar ekanlar sizlarga. Arzonchi so'rayotganlar uchun arzonchi, dehqonlar bor, bunaqa Damas боковой lari bilan. Bemalol kelsanglar, xarajat ham yo'q ekanda endi o'ylab qarasangiz. Antikrist ekan mashinalari, ballonlari yaxshi ekan. Magnitofon, kolonka, чехол, balo-battar, xullas, ko'zlarga qarab qo'ygan ekanlar. Yem berasa, keyin berar ekanlar. Metanga запаска si ham yangi turgan ekan. Ko'chada bemalol ballonni смело aruga tushib yorib yuborsanglar bo'lar ekan, запаска si ham yangi ekan. Telefon nomeri 77lik 022 56 56 58 nomeriga aloqa chiqasizlar. 1000 dollarga sizlarga tayyor 06. Bu kimdan ekan? Egalari yo'q. Endi boshqa sekin, boshqa arzonchiroq yana shunaqa mashinalar qarab izlanamiz. И arendaga ham qidirib harakat qilib topamiz. И ikkinchi menim ham arendaga bor. Mana 1000 dollar shapka bilan kelganga berib yuboriladi mashina. 91-yil ishlab chiqargan, elektrik краска si bor, 01 motorda, родной salonda, to'rtta balloni yangi. Xullas, maqtasak gap ko'p. Shuning uchun mingta maqtagandan bitta ko'rgan yaxshi deydi. Shunaqa. Shuning uchun videoni yaxshilab o'tkazib ko'ringlar. Salon, обшивка, ковролар, сиденье hammasi родной holatda turibdi. Краска lari ham etikida краска si bor. 02 mashinamiz butun mashina. 1000 dollar shapka bilan kelasizlar, yog'ini oyma-oy, yilga yil farqi kelishaverasizlar. Lekin tayin yaxshi odamlar bo'lsa, bemalol kelib kelishsin. O'zi tan narxi qancha buni, aka? Buni tan narxi. 2200 dollar hisoblansa ham, годовой 30% uriladi, u yog'ini egalari bilan kelishaverasizlar. Endi главный si 1000 dollar bilan kelsanglar, balki yana o'tib berarlar. Balki endi Unda 1000 dollar bersa, bir Ha, 40% dan ha, tepasini bergan bo'ling, ha? Shunaqa, ani telefon qilib, "Aka" deb boshlash kerak emasda, chiroyli, "Aka, mana shunaqa mashinangiz bor ekan", chiroyli erkalasanglarchi, erib tushadigan odam. Telefon nomer 98 311 17 15 nomeriga aloqaga chiqasizlar, egalari bilan bemalol gaplashaverasiz. Izolyatsiyalari ham bor ekan, tayyor. Kelib, sizlar arenda dedinglar, biz sizlarga arendaga ham mashina topib beramiz. Yana hozir bittasini shu oldim, arendaga beramiz deyishdi, yana tan narxiga ham beraman deyishdi. O'shanisiga man qiziqib, sizlarga inonyapman endi, shuncha sizlar uchun mehnat qilib O'zini narxini bo'lib bo'lib beradi. Shunaqa. Gap Lekin yo'q. shunda ham sizlarga inonyapmanda, lekin shunda ham layk bosmayapsizlar, kommentariy yozmayapsizlar, har doim negativ, har doim borda nima. Esdan chiqib ketayotgan bo'lsa kerak. Nima, video ko'rayotgan bitta layk bosib qo'yish uchun muammo emasdi, jigar. Shunaqa. Jigar deydi, 2003 yil mashina arendaga beraman deyishdida. 2003 yil, 07, to'rtta balon yangi ekan, gazi bor ekan. Xullas, 3000 dollar deyishyaptida, 3000ni bo'lib berishsa, aka, deyishyapti. Bunaqasi qayerda bor? 06 motor. 06 motor, metan, gaz kelishadi, benzinda ham, gazda ham yursa kerak. Kelasiz, ko'rasiz. 1000 dollarmidi shapka? 1000 dollarini berasizda, u yog'ini 2000ini oyma oy sekin maydalab to'lab yotaverasiz. Faqat честный odam bo'lishi kerak, ya'ni olib qo'yishga olib qo'yib, keyin chopib ketish yo'q, chopib ketish yo'q. Chunki man maqtab qo'yapman, keyin ertaga mani, "Aka, siz Mashina zo'r, без расход mashina. Расход i yo'q ekan. Magnitofonni ham yechib olsak, biz ham hadya qilib yuboramiz magnitofonni. Pi nechi bu? Pi 099mi? Ha. Bilar ekanman. Magnitofoni bilan olsanglar, lekin ancha bonusga tushadi. Magnitofoni qimmatroq magnitofon. Apparaturasi yo'qmi buni? Yo'q. Ha, kolonkalari bor ekan, gazi bor ekan, tayyor. Egalarining nomerini olib beramiz, egalariga aloqaga chiqib, sizlar uchun облицовка ham alishtirib qo'yibdilar. Telefon nomeringiz, aka? 97 97 449 449 76 15. 76 05. Egalariga aloqaga chiqasizlar, variant, arenda, hammasini kelishsanglar bo'ladi. И egalari bilan to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Nechi pul bu? 2,5 yili. 95. 90 5. 5. 95-yil, 2,5 yil nechi pul bu bo'ladi? Atseklari родной ekan, ichiga o'tmagan ekanda краска. Наружный свет qilingan, 95-yil, metan, gaz, 03 motor. Nechi pul qilib berasizlar buni? 2000 ga berib yuborasiz. Yana ham bor. Yana ham bor. 2000 ga ham berib yuborsangiz, kelasizlar, harakat qilsanglar bo'ladigan bo'ladi. Balki undan ham arzonroq berib yuborishlar, bozorni ko'ryapsizlar. Aytganimdek, bozor kasod, so'raganiga sotib qo'yapsiz. Telefon nomer 97 97lik 718 818 63 69. 63 69 nomeriga aloqaga chiqib. Shunda 2000, ha, Kamol aka, bu 2000 geni. Geni ham bor, geni ham olishsa bo'ladi, xohlasa naqd pul, xohlasa farqi yo'q. Hop, buni kimdan ekan? Egasi Egasi yo'q. Yo'q ekan. Egasi yo'q bo'lsa, xafagarchilik yo'q, bizni qo'ldan kelgancha baribir anaqa qilib beramiz. Ha, o'sha sizlar yo'qsizlar-yu. Hop, yili 1009. Краска? Ko'rinishidan ham ma'lum, salonlari ham родной. 3,5. Narxi ham Balon hali 100 kilometr. Yangi qo'yib qo'yishibdi, balonni. Maza qilsa, olgan odam maza qilsa deyishyapti. Shunaqada o'zi Toshkent bozorida faqat shu sizlarni o'ylab odamlar mashinani olib chiqadi, kelib faqat olish sizlardan qoldi. Metan, gazi ham bor ekan. 06 motor ekan, saloni родной ekan. Yana nima kerak? Краска родной ekan. Kerak berayotgandek bor mana. Erkak beradi, bilasizmi? Eshigi og'irroqligi, shumkasi borligi bilan turibdi. Oh, вообще beton ekan lekin shumkasi. Shu haqiqatda shumkasi bor. Gen berasiz. Gen berasiz, gen bermaysiz. Arenda parenda yo'q. Faqat narx. Oldi sotdi. O'shanga yarasha o'tib berasizmi narxini? 3000 ga berib yuborasiz. Qo'shsa berib yuboramiz. 3100. 3100 ga yana gaplashib qo'ydim. Kelib olib ketinglar. Endi egalarini telefon nomerini olib berasiz, telefon nomeringiz. 99 366 99 366 55 45. 55 45 nomeriga aloqaga chiqsanglar, mana shu 07 ni olib ketib, maza qilib minasizlarda yani. Tayyor ekan, Tayyor. zo'r ekan. Краска qilmaysiz, родной краска, to'rtta balon yangi, шумоизоляция, gazi bor. 3100 dollar. Bir paytlar mana shularni 3100 dollarga bermasdi, mensichmasdi hech kim. O'tki Priora narxi kirib qoldi. Super konditsioner, 1.6 versiyam, 1.8 mi bu? 1.6 super konditsioner. O'qib ham otadimi? Qizlarni otadi faqat. Паук ham qilingan ekanmi? Ha, паук ham bor ekan. Demak, bu человек паук ekan. Дом dan дом ga deydi-yu. Hop, buni nechi puldan hozir buni? 4,5 so'rayapman. 4,5 kami bor, сиденья lar, полный. Tesla monitor. Uch oyga chiqib ketadi aka. Nimaga? Energiya? Turbina bormi? Yo'q. Kompyuter qilinadi. Kompyuter yanvarmi? Hop. Краска? Top toza, 170 ming yurgan. 170 ming yurgan. Premyerga bitta qo'ydirib ko'rasizlar. Premyer olmasa tek takib beraveradilar. Qo'yishasizmi? Qo'yishadi. Ammo yo'q. Bo'ldi, qo'yishaman dedilar. Premyera borlar, kelinglar-da. Premyera qilinglar, bir Priora bilan premyera bitta qo'shib bo'lsa. Stok, ha, endi yanvar uyat ham bo'lib ketadi agar anavi kompyuterlarni такой qilib qo'yib, заряженный kela olmanglar-da. Stok ani bozordan olinglar deb surishib ko'ringlar. Narxi 4,5 ming, telefon nomeri. 99 Hozirgi 99lik 366 55 45. 66 55 45 nomeriga aloqaga chiqasizlar. Ikkalasidan bittasini bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Endi bir arzoncha mashinalarni ko'rsataylik, bir odamlar xalq. Video oxiriga qolib ketyapti lekin. Ha, shu arzoncha topishga harakat qilaylik. Yoki ochani 1000 dollarga maza qilsa odamlar, boshida bitta qo'yganimizdagi или 500 dollar bo'lsin, shunaqalari bo'lsa ekan, egalari yo'q-da, mana arzoncha mashinalarning egalari yo'q. Nechi pul bu? 500 dollar, 1000 dollar, shunaqa atrofida bir qiziqtiryapti. 2000. 2000. Yili? 95. 95. Yo'q, orzular orzugacha qolmaydi. Shugulini orzu qilayotganlarni sizlar uchun. Bemalol ketsin, yili 95. 95. Metanga bor, em bor. Bor. Balonni средний holat. Nechi pulga berib yuborasiz? Maza qilsa odamlar layk bossin. Narxingizga bundoq kommentariy chapaloqlab berib tashlasin. O'tgan bozor 1.8 ga bermadi. Ya, bermaysiz. Endi kelishtirib berib yuboring. 1.8 yopishganga bermayman. Nechi Endi zarur bo'lganiga. Nechi pul bilan 8 kelishtirib? taqalganiga berib yuboraman. 1.8 ga olsanglar, kelsanglar, kelishtirib beradilar. Motor, коробка, ходовой ishi yo'q. Mana egalaridan yana to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Ходовой, коробка, задний мост, motor, nima kam qo'sh bo'lsa, hammasini olsanglar bo'ladi. Telefon nomeringiz 99 99 601 601 29 29 36 nomeriga aloqaga chiqasizlar. Gen ham bor. Geniga ham Genisi ham bemalol bor. kelib qarasanglar bo'ladi. Mana bu ham chiroyli ko'rinib qoldi. Yili nechi? 2000 yil ekan yili. Puli? Nechi pul? So'raysizmi? Ha, 2,5 kelishamiz, tez to'g'ri bo'ladi. Hop. To'rtta balon yangi ekan. Diskalarni qo'yib qo'yibdilar, Farg'ona diskani bo'yashibdi. Hop, metan gazi bor. Bu narx qildimi bozor? Yo'q, endi olib chiqildi. 06 motorlarda полный капиталка dan olib chiqdingizmi deyman. Shunchalar qilib qo'yibdilar akam. 6 motor, 5 talik коробка. 5 talik kanatli коробка, yili ham yaxshi ekan. Apparaturalar ham bor. Nechi pulga berib yuborasiz buni? Astoydil bundoq bittasi kelib, aka, mana shunchaga bering desa, nechi pulga berib yuborasiz? 2400 beraman. 2400, 100 dollar o'tib berasizmi? 100 dollar o'tib bermayman. Mehr bilan o'ting bir 150, yo'q, 150 ham emas, 50 200 dollar o'tsin. nima? 200 300 o'tib yuboring, bir maza qilib haydasa. Ha? O'tib berasiz, evet, to'g'rimi? Yem berasizmi? Men nomer almashtirib beraman. Ha, nomer alishtirib keyin berasiz. Ha, nomer nima u? Hop, nomer страшный ekan, 712 ekan, такой qabristonskiy lar nomeri ekan. Telefon nomeringiz 97 97 lik 3 4 55 95. 3 4 55 95 nomeriga aloqaga chiqasiz. E, 94 likmi shunda? 97 97 lik 3 4 ha 55 95. 95 nomeriga aloqaga chiqsanglar, egalaridan endi to'liq ma'lumot olasizlar. Nimaga nechi pul ekan bu? Mana egalari chiqishmaydi. 1400 deb yozib qo'yishgan, 90-yil 06 ekan. Endi to'liq ma'lumotni olib bera olmaysiz. Telefon nomerlarini qo'yib ketishingiz mumkin. 97 lik 430 76 78 nomeriga aloqaga chiqasiz. 1000 dollar, 1100 dollar atrofi bo'lsa Ha, kerak. 1000 dollar, 1100 dollarga olishsa bo'ladi. Necha bu, nechi pul ekan? Buningiz nechi pul? 1200. So'rab. Nechi pul qilib beray? Yili nechi? Okey. Qo'rq Yo'q, yuvilmagan emas, kuzovida qilib yuborish kerak-ku mana. Nimasi ko'p ko'zi bu qayerda? Mana bu yog'ini qarang. Tepibsiz-ku, jag'lingiz chiqib. Пятнашка bular. Shunaqangi. Texpasport, texpasportga. Qarang, qarang, bu o'zi endi buni olib kapitalga qiladigan odamga nechi pul qilib berasiz? Kelishtirib aytsangiz, bir oladigan odam telefon qiladi. Kelishamiz-da. Ha. Bir 800, 700 Yo'q, ularga bo'lmaydi. 1000 ga klientim bor lekin. berib yuborish kerak. Telefon nomeringiz? 50 50 778 778 68 07. 68 07 nomerga aloqaga chiqasiz. Keladi, to'liq ma'lumot topib. Nimani? 14,5 mingga olingan. 14,5 ming? 9 mingga berib yuboraman. Nima mashina? Chat. Ha, bo'ldi. Hozir shunda mana bunaqa obzor qolaylik. Jeksonga ham boramiz. Hech chiqib ketmang. Mana buni eshiklar ham kimdan ekan bu? Egasi yo'q ekan. Eshiklarni bagajdan ochib tashlashibdi. Mashina changga yotibdi, mashina kerak emas shekilli. Mana bu kimdan ekan? Nechi yili? 1,7. 75. 75 nechi pul bor? 1,7. 1700 dollar. Bir qo'l. Bir qo'l. Usta sex xorim. Ikkinchi qo'l xohlasanglar bo'lasizlar lekin. Bunaqa baxtga erishish har doim ham bo'lavermaydi deydi-yu. 03 motor, mashina benzinda 1700 dollar sovetskilar taqib qo'yishgan, дорожный освещение qilingan. Avvalbek. Silikil sambusa. Bu подарка mi bu? Ha, sovg'aga. E, qoyil, mana buni qarasanglarchi, bunaqa bonus qayerda bor? 500 talik kolonka. Mana bunaqa subwoofer, tulparlar yangi, Kenwood kolonka, ye. Magnitofonchi magnitofoni. Подарка, подарка bor. Ye, mazani mazasini qilar ekansizlar-da. Bunaqasi qayerda bor? Faqat Sergeli mashina bozorida bor. Subwoofer, усилитель, Kenwood kolonka, mana shuni o'zi ham bir xarajat. Yana sakadiska ham taqib qo'yishdi shekilli hozir. Mana shu ham 300 dollar atrofi bo'lib qoladi hammasi. Nechi pul qilib berasiz shular bilan? 1,7 bo'lsa berib yuboraman. 1700 ga berib yuboradi. Bolalarni Keyin berasiz. beraman. Keyin berasiz. Joyga bo'lsa Keyin ham beradi. Telefon nomer 99 865 865 92 79. 92 79 nomeriga aloqaga chiqasizlar. Shunda apparaturali yangi, БУ ham emas, yangi mana buni qarasangiz, коробка da turibdi. Subwooferlari ham qarang. Mazani, mazasi. Ko'ramiz. Mana bu standartdan ham kurs yili nechi, assalomu alaykum? 12. 2012 pulichi? 3,5 so'rayapti. Ya, ko'z tegmasin, bor ekan shu. Yaxshi, yaxshi. Краска sichi? Asif bo'ldi. Ha, полный освещ qilingan ekan, ichlari butun ekan. Hop, metan gazlari bor. 3,5 ming dollarga стальной 2012 yil qidirib yurganlar uchun tayyor mana sizlarga variant. Kim berasiz? Telefon nomeringiz-chi? 97 Buni nechi pulga berasiz? 3000. Buchi? 2000 yil 2000 ga beraman. 2000 ga beraman. Metan gazi bilan Gazi ham yuradi, benzini ham yuradi. Tayyor mashina. Ichlarini ko'ringlar aka. Salonlarini. 2000 bersa generalni ham o'zi beradi. Yeri ham bor ekan. Ichida. Ge, nechi pulga beraverasiz buni oxiri? Ha. 2000 ichida. Ha. Yo'q, 2000 ichida emas, 1800 ichida qilib bering, maza qilib. Bo'pti, telefon nomeringizni bering. 97. 97 lik 85 95 nomeriga aloqaga chiqsanglar, egalaridan yana to'liq ma'lumot olib berasizlar. И mana bitta pastga tushinglar, arzonroq yog'iga. Kopeyka yo'q. 1,5 yil 86 86 07 metr gaz gazi bor. Bor. Nechi pulga berasiz buni? O'zi ko'k bo'lmasa ham motor крышка si ko'k ekan. Metan gazi bilan 1000 dollarlik berib yuborasizmi? Ya, sizlarga 1000 dollarga 07 ham topib berdik. Endi bitta like bosmasangiz bo'lmaydi, jigar. Jigar deydi-yu. Telefon nomeringiz 99 99 408 52 50 99 408 52 49 nomeriga aloqaga chiqasizda, keyin berasiz. Yana ham bor. Generalni ham bor. Bunaqasi qayerda bo'ladi? Mana bu yerga tushib ketib qolibdi. Jigulilarni qarang, arzonlar. Biz endi o'tib yuribmiz adash. Ya'ni 01 ham ko'rib qoldi. Hozir o'shalarni Zo'r aka. Nechi pul bu? Zo'r. 3000 davomimiz kelishtirib beramiz. Nechi pul zo'r? 2008. Ha, bor aka, bor. Hamma narsasi tayyor. Nimasi bor yana? Ikkita oyna ko'tarib tushadi. Ikkita oltita yo'q. Boshqa cho'ktirib qo'yilgan шумоизоляция. Nechi pul beradi? Sot berib 2700 beradi. Undan oldingi nomer. Sotilgan bo'lsa biz qo'shamiz. Shunaqa. Sotilgan bo'lsa hisob. Telefon nomeringiz 95 95 lik 700 59 59 nomeriga aloqa chiqsa gem bor a? Gem berib, gem berib. Harakat qilamiz. Ha bo'ldi, harakat qilib beradilar keyingi. Hop, keyin mana yana arenda yozib qo'yishibdi, lekin egalari yo'q. Egasi yo'q. Bitta mana shu 01 ni ko'rishdik, oqqa chiroyli turibdi. Shunaqa 01 qo'ymadik-da bitta shu. Agar video davomida Nivami, Volgami qaysi biri qiziqtirishi o'shalarni plyus belgisini qoldirib Kommentariyaga yozib ketsan. Ha, kommentariyada o'shalarni ham videosini chiqarishga harakat qilamiz. Yili nechi ekan buni? 86 aka. Yili nechi? Ha, shu yilidan narxi nechi pul? 1,5 so'rayapmiz aka. Boshlar родной. Kami bor. Краска родной. Ha, родной boshlar. Ma'lumotlar yengil. Yengil, yengil. O'rtada. 1,5 ming shotgan ekan. Moshina benzinli ekan. Gem berasizlar. Yem. Yo'q, оформление qilib O'zinglarnikimi yo tirikchilikmi? Yo'q, o'zimniki, amakimnikida. Ha. Amakimdan olganman. Ha, lekin moshina yaxshi ekan. Пробег i bilmaysiz. Xullas, amakingiz birinchi qo'lda, siz ikkinchi qo'lsiz. Обшивка ham родной, xullas mashina yaxshi ekan. Tasvir qilib qarab olsa mashina bu butun mashina ekan. Meni uchun zo'r. Ham qopchalari bilan turibdi, qopchalari bilan. Ichini to'ldirib qo'ysa katta narsa bo'ladi, qo'yadi. Mejigari ham bor shekilli, kalit qilib qo'yishdi. Hop, telefon nomeringiz 95 lik. 95 lik 063 063 82 77. 82 77. Nechi pul oxirgi berib yuboradigansiz? 1,3 dan siylab beramiz. 1200 ga siylab bering. Bir hayitli qilib bir odamlar maza qilsin. Aka, qarang, man sizga bitta narsa aytaman. Boshlani расход i yo'q. Bir tomchi moy yemaydi. Задний bo'lsa bu ishni ovozi yo'q. Olgan odam bitta ходовой ni o'zi uchun ko'rib oladi. Olgan joyiga javob bera oladi. To'liq ma'lumotni yana egalaridan olasiz. Ana priorachilar bor-ku. Shunaqa olsacha zo'r chiqadi. Bu o'sha priora bosasiz. Suyagi butun-butunda mavhum Butun ha. moshina. Volgada bilan qatoriga kirib qoldik. Agar Volgani xohlasanglar bitta plyus belgisini qoldirasizmi yoki Volgalardan bo'lsin desangiz, qo'ldan kelgancha sizlarga Volgalarni ham обзор ini qilib berishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashish yo'q. Like bosib turinglar. Shunaqa video chiqishini Bo'ldi, xohlasanglar. o'zingiz kanalingizni ko'tardimi? 11 mingta bo'ldi, o'tib olsin, o'tishsin, Kamol degan kanalim bor. O'shanga o'tsangiz biz xursand bo'lamiz. Mayli, o'tishsa o'tishmasa bizga hamma birdek. Shuning uchun bizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kamol aka. Lazizbekka Sizga ham rahmat. отдельный rahmat. Bizdan uzoqlashmanglar. Rahmat.